Durlar dünyası. O'zgalar aybini qo'yib, o'z aybi bilan mashg'ul bo'lish fazli. Anas roziyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zining ayblari boshqalarning ayblaridan mashg'ul qilib qo'ygan kishi eng yaxshi, eng baxtli kishidir dedilar. Imom Daylamiy va Bayhaqiy rivoyat qilgan. Sharh. Ushbu hadisning sharhida ulamolar bunday dedilar. Musulmon kishi birodarlarining ayblarini qidirib, oshkora qilishi durust emas. Balki mu'min kishi eng avvalo o'z nafsining islohi borasida harakat qilishi kerak. Durlar dunyosi.